Assalomu alaykum qadrli sportsuz saytining kuzatuvchilari. O'tgan hafta davomida O'zbek, Osiyo va xorij futbolida bir qator voqealiklar kuzatildi. Hozir biz esa sizlarga ana shulardan eng muhimlarini taqdim etamiz. $200,000 O'zbekiston milliy terma jamoasi futbolchisining transferi uchun bu katta summami yoki kichik? Yoxud Azizbek Omonov Eron klubiga ko'chib o'tdi. O'zbekiston milliy terma jamoasi va Lokomotiv klubi a'zosi Azizbek Omonov faoliyatini xorijda davom ettiradi. Omonovni Eronning 8 karra chempioni ayni damda mamlakat chempionatida 5 qadamlik qilayotgan Istiqlol jamoasi o'z safiga qo'shib oldi. Bu haqda Istiqlol klubi matbuot xizmati xabar berdi. 9-fevral kuni hamyurtimiz Eronga yetib bordi va uni aeroportda klub mutasaddilari kutib oldi. Shundan so'ng Istiqlol klubi futbolchini ommaga tanishtirdi. 24 yoshlik Azizbek Omonov eronliklar bilan 2,5 yillik shartnoma imzoladi. Tomonlar futbolchi uchun qancha mablag' sarflagani borasida xabar bermagan. Bunday deyishimizga sabab bor, chunki Omonovning Lokomotiv bilan yana 1 yillik shartnomasi bor edi. Ammo Sportsuz saytiga ma'lum bo'lishicha, forslar O'zbekiston milliy terma jamoasi hujumchisining transferi uchun temiryo'lchilar hisobiga $200,000 o'tkazib beradi yoki bu ish allaqachon amalga oshgan. O'tgan mavsum Loko tarkibida harakat qilgan Azizbek Omonov O'zbekiston milliy terma jamoasida ham debyutini amalga oshirdi va 2 gol urishga erishdi. Professional futbol ligasi ommaviy axborot vositalari oldidagi yillik moliyaviy hisobotini o'tkazdi. Tashkilot ilk bor mana shunday matbuot anjumani tashkil etdi. Professional futbol ligasi qancha daromad qilgan, nimalarga pul sarflagan va hokazo ma'lumotlar tarixda birinchi marotaba ochiqlandi. O'zbekiston professional futbol ligasi o'z faoliyatining shaffofligini ta'minlash maqsadida joriy yilning 4-fevral kuni 2021-yilda amalga oshirilgan ishlar, kelib tushgan mablag'lar va faoliyat bilan bog'liq xarajatlar haqida ma'lumotlarni keng jamoatchilikka taqdim etish uchun matbuot anjumani o'tkazdi. O'zbekiston professional futbol ligasi 2008-yil 2-iyul kuni davlat ro'yxatidan o'tkazilgan. Tashkilot faoliyatining asosiy maqsadi O'zbekiston Respublikasi hududida professional futbol musobaqalarini tashkil etish va o'tkazish. Shuningdek, futbol klublarining sport hamda tashkiliy boshqaruv faoliyatini muvofiqlashtirish hisoblanadi. 2020-yilning may oyida O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi prezidenti taqdimiga binoan tashkilot rahbariyatida o'zgarish yuz berdi. Shundan so'ng uning faoliyatini yangi bosqichga olib chiqish, musobaqalar o'tkazilishini takomillashtirish, hamkorlar va homiylar bilan ishlash tizimini yaxshilash kabi masalalar asosiy planga chiqdi. Buning samarasi o'laroq 2021-yilga kelib musobaqa ishtirokchilari uchun badal miqdori tarixda ilk bor 40-50%gacha kamaytirildi. Qo'shimchasiga ayollar va futzal jamoalari ilk bor badal puli to'lashdan ozod qilindi. O'z PFL dastlab tashkil etilgan yillarda o'z xarajatlarini to'liq klublardan olinadigan badal pullari evaziga qoplab kelgan. Bugunga kelib tashkilot o'z xarajatlarining qariyb 55%ini o'z ishlab topadi. Jumladan PFL 2021-yilgi mavsumda Coca-Cola, Apex Insurance va boshqa kompaniyalar bilan hamkorlik orqali 9 milliard 280 million so'm ishlab topdi. Bugunga kelib Superliga hamda Pro Liga musobaqasi sportga ixtisoslashgan 2 telekanal Sport hamda UzReport telekanali orqali translyatsiya qilinadi. Shuningdek, bu musobaqalar qatorida ayollar chempionati, 1 liga kabi musobaqalar Eleven Sports orqali onlayn translyatsiya qilinishi natijasida PFL 2021-yilning o'zida qariyb 36 ming yevro ishlab topgan. Bu hali hammasi emas. Tashkilot qat'iy prinsiplari orqali professional futbol klublari bilan ishlash tizimini yangi bosqichga olib chiqdi hamda Osiyo futbol konfederatsiyasining litsenziyalash talablarini bajarish bo'yicha 2021-yilda Yaponiya hamda Janubiy Koreyadan keyin qit'amizning 3-chi raqamli mamlakatiga aylandi. Tarixda ilk bor Pro Liga klublari ham litsenziyalash jarayonlariga jalb qilindi. Birinchi marotaba O'zbekistonning 2 ayollar jamoasi OFK litsenziyasini qo'lga kiritdi. Shu kungacha asosan 4-5 klub xalqaro litsenziyasini olgan bo'lsa, 2021-yilda bu ko'rsatkich 12-taga yetdi. 2022-yilda O'zPFL mazkur raqamni 16-taga olib chiqish ustida ish olib boryapti. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi va O'zbekiston nodavlat notijorat tashkilotlar milliy assotsiatsiyasi tomonidan ishlab chiqilgan nodavlat notijorat tashkilotlari faoliyatining shaffoflik standarti asosida taqdim etilgan ma'lumotlarga ko'ra baholash ishlari amalga oshirildi. Unga ko'ra 2021-yil bo'yicha eng shaffof nodavlat notijorat tashkilotlari top 20 ro'yxatiga O'zbekiston professional futbol ligasi ham kiritildi. O'zPFL unda 19-pog'onada qayd etildi.
Paxtakorga Angliya klubida faoliyat yuritgan hujumchi keldi. Oliver Sharkich Sherlarning o'rtoqlik o'yinida gol ham urdi. Texnik mahorat ham chakki emas. Angliya Championship jamoasi Blackpoolni erkin agent sifatida tark etgan hujumchi Paxtakor safini to'ldirdi. Anderlecht hamda Benfica jamoalar tarbiyalanuvchisi sanalgan Oliver Sharkich Sherlar bilan 2022-yilning oxirigacha mo'ljallangan shartnomaga imzo chekdi. Oliver faoliyat davomida Fafe Portugaliya, Leeds Angliya, Barakaldo Ispaniya, Burton Albion Angliya, Mansfield Town Angliya va Blackpool Angliya kabi jamoalar safida o'ynagan. U yaqindagina Blackpoolni tark etdi va Paxtakor bilan shartnoma imzoladi. Sharkit Chernogoriyaning turli yoshdagi terma jamoalari safida maydonga tushgan. Benfica yoshlar jamoasi tarkibida yoshlar o'rtasidagi Yevropa Chempionlar Ligasida qatnashib, bir necha gollar muallifiga aylangan. Paxtakor bilan shartnoma imzolagan Oliver Sharkich o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Murabbiy Voyneski klub bilan shartnoma imzolagandan keyin menga aloqaga chiqdi va Paxtakorga olib kelmoqchi ekanini aytdi. Buni muhokama qildik va O'zbekistonning eng katta klubiga kelishga tayyor ekanligimni his qildim. Angliyadan O'zbekistonga ko'chib o'tishga qaror qilish qiyin bo'lmadimi? Klub haqida ko'p narsa bo'lmasa ham, taklifdan keyin mana shu jamoa haqida o'rgandim va top jamoada o'ynash ajoyib g'oya ekani bilindi. Men uchun mamlakatlarni almashtirish hayajonli. Angliya, Belgiya, Portugaliya va Ispaniyada yashaganman. Endi O'zbekistondaman. Bu dunyoning yangi qirralarini kashf qilish va til o'rganish bo'yicha ham ajoyib imkoniyat. Shaxsiy maqsadim g'alaba qozonish, gollar urish va yaxshi o'yin namoyish etgan holda Chernogoriya milli terma jamoasidan taklif olish. Paxtakorning sobiq bosh murabbiyi Miodrag Radulovich hozirgi kunda Chernogoriya terma jamoasida ishlamoqda. Jamoaviy maqsad esa birinchi navbatda mavsumga tayyor bo'lish, keyin Superkubokda zafar quchishni istaymiz. Chempionatda g'olib sifatida qolishni xohlaymiz va Osiyo Chempionlar Ligasida uzoqroq bosqichgacha yetib borish niyatidamiz. Afrika Millatlar Ligasi Kubogi yakunlandi. Finalda Liverpool yetakchilari Salah va Mane qarama-qarshiligini ko'rdik. Yakunda esa Mane boshchiligidagi Senegal g'alaba qozondi va ilk bor mana shu musobaqada chempionga aylandi. Bir necha kun avval Afrika Millatlar Kubogi final bahsi o'tkazildi. Unda Senegal hamda Misr terma jamoalari o'zaro kuch sinashdi. Liverpool klubi yetakchilari Sadio Mane va Muhammad Salah o'rtasidagi qarama-qarshilikda Mane'ning qo'li baland keldi. O'yinning asosiy va qo'shimcha daqiqalarida hisob ochilmadi. Penaltilar seriyasida senegalliklar 4-2 hisobda g'alaba qozonib, musobaqaning bosh sovrinini qo'lga kiritdi. Senegal o'z tarixida ilk bor Afrika Millatlar Kubogida g'alaba qozondi. 3-chi o'rin uchun bellashuvda g'olib bo'lgan Kamerun esa mazkur turnirning bronza medaliga sazovor bo'ldi. Shuni qayd etish kerakki, Senegal musobaqaning yangi chempioni hisoblanadi. Senegal termasi Afrika Millatlar Kubogida chempionlikka erishgan 15-chi jamoadir. Eng ko'p chempionlik Misrga tegishli. Salah boshchiligidagi jamoa 7 bor kubokni bosh uzra baland ko'targan. Kamerun 5 va Gana 4 chempionlik bilan kuchli uchlikda bormoqda. Quyida Afrika Millatlar Kubogining barcha chempionlari bilan tanishing. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan haftaning eng muhim xabar va yangiliklari, voqealiklari mana shulardan iborat edi. Yana kelgusi sonlarda uchrashguncha, xayr, omon bo'ling.